Assalomu alaykum. Al-Ansor kanalini kuzatib boryapti turgan aziz aka-ukalar, sog' salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi? Inshaalloh mana biz darvozalarimizda juda ham chiroyli holatda yangilik fasonlarda qilib tikka qildik. Bu darvozalarimiz ichida ikkita darvozamizni aksiya narxga qo'yganmiz. Ko'rib tomosha qilasizlar. Agar razmerlar tushib qolsa, 4-5 milliondan pul yutib olasizlar. Hop, boshidan ketadigan bo'lsak, bu darvozamizda Toshkentga установка qiladigan darvozamiz. Juda ham chiroyli chiqqan. Bu darvozamiz razmeri keladigan bo'lsak, razmeri devordan devorgacha bo'lgan masofada 3.10 razmerida и bo'yi 3.43 razmerida tayyor bo'lgan. 1.8 listdan ikki qavat bo'lgan, shumkali. Profillari ham, qovurg'a, ichki profillar hammasi oltiga turdi, qora kuydirilgan profildan ishlatganmiz. Bir kvadratini 1 million 100 mingdan tayyorlab berganmiz. Xo'p, navbatdagi darvozamiz bu ham nihoyatda mana необычный holatda chiqqan, ranglari ham. Ham скромный, juda ham chiroyli. Xo'p, bu darvozamiz ham ikki qavat holatda bo'lgan. Mana yaqinlashtirib gullarini ko'rsatamiz. Bu darvozamizdan bir kvadratini 1 million 100 mingga tayyorlab beramiz. Zakazga. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Xo'p, navbatdagi darvozamiz bu ham. Ko'rasizlar, ranglari ham juda ham chiroyli, чётко rangda qilingan. Bu yerdagi hamma darvozamizga devor краска si ochilgan. Xo'p, bu darvozamizda 1.8lik list ikki qavat bo'lgan bu darvozamiz ham bir kvadratini buni ham 1 million 100 mingdan tayyorlab beramiz. Mana birinma-ketin ketyapmiz. 1 2 3 4 5 6 7. Bu yoqda ham bor. Ay, kimgadir qaysi darvoza yoqqan bo'lsa, o'sha birinma-ketlik bilan menga bir, menga ikkita yoqdi deb kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Xo'p, navbatdagi darvozamiz ham bu ham yangicha holatda chiqqan. Bu ham juda ham chiroyli, juda ham скромный chiqqan. Va bu darvozamiz ikki qavat holatda. Mana bu joylar 1.8lik listda ikki qavat bo'lgan. Mana bu joylar 1.8lik list и keyin 1.1lik listi bor. Va buni ham bir kvadratini 1 million 100 mingdan tayyorlab beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Tepalari ham yaqinlashtirib ko'rsataman. 1.8lik list ikki qavat bo'lgan tepa joylari. Xo'p, navbatdagi darvozamiz Dubay fasonda. 1.8 list ikki qavat bo'ladi. Bu ham juda ham chiroyli. Шумоизоляция bo'lgan bu ham, mana ovozdan eshitib qo'yasizlar. Xo'p, buni zakazga 1 million 350 mingdan tayyorlab beramiz. Bu darvozamiz aksiya qo'yganmiz. Razmerga yaxshilab e'tibor berib qo'yasizlar. Devordan devorgacha bo'lgan masofada eni 3.20, bo'yi ham 3.20 razmer joyga tushadi. 14,5 millionlik darvozamiz 11 million shu joyiga shu razmerda tushsa berib yuboramiz. Bitta shu darvozamiz o'zi aksiyada. 11 millionga berib yuboramiz. Navbatdagi darvozamizni ham shuni buni ham aksiyaga qo'yganmiz. Zakazga 1 million 300 mingdan tayyorlab beramiz. Bu ham 1.8lik listdan ikki qavat bo'lgan. Shumkali. Razmeri devordan devorgacha bo'lgan masofada eni 3.30 и bo'yi 3.50 razmerda tushadi. Buni ham 11 millionga beraveramiz. 15 million so'm bo'ladi. Buni ham 11 millionga beraveramiz. Bu darvozamizni, bu aksiya qo'ygan darvozalarimizni yo biror darvozadan qaytgan darvoza emas. Hatto aksiya uchun tayyorlab bitirgan darvozamiz. Navbatdagi darvozalarimiz, bu darvozamiz keladigan bo'lsak, aziz aka-ukalar, bu darvozamiz штамповка, bir uchlik listdan bo'lgan. Xo'p, нержавейка shu holatni bir kvadratni 700 mingdan tayyorlab beramiz. Unaqa yaltiroq нержавейка lar yo'q holatda bo'lsa, xo'p, 600 mingdan tayyorlab beramiz. Xo'p, bu рифлёнка listdan bo'lgan darvozamiz, bu ham yangilik. Buni bir kvadratni 750 mingdan tayyorlab beramiz. Bir uchlik listdan bo'ladi. Bu darvozamiz high-tech fasonda bo'lgan. Bu darvozamizda listlari 1.8 listdan ikki qavat bo'lgan. Shumkali. Bu darvozamizni bir kvadratini 1 million 200 mingga tayyorlab beramiz. Bizni manzil Farg'ona viloyati, Samandarak qishlog'ida joylashgan. Bu o'zimni uyim, yashaydigan uyim. Bemalol ishonarli. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekranni pastida biz nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.